Sakızı bol deb usta bereyim. Yo'q, klient orqangda sen foydalanib qolib. Endi nima ko'rish oldi? Yo'q, 10 ming qo'yib bering. Kim qo'yib berding? Qanchaga ketdi? 10 mingni 400 mingga. 400 ming. Satıldı. Kim oldi? Aka, 340 ga satılıp, 390 mingga kayra сатып алынып тур туғандар. Жашы 4 жаш полш экен туғандар, документи бар экен. Машалла. Aka. Өтө күчтүү нерсе экен бирок. Kim degen aldı ya bunu? Ne sattım? Siz sattınız mı? Kulağı qanday la bu yürü? Yok bu жаңасы var. Жакшы нерсе экен бирок. Азыр. Жакшы экен. Бүгүн 26 апрель туғандар. Жагын оокат жылкы базары. Буюрса жылкылар тартабыз. Колдон келишинче. Канча экен анын баасы? Сиздики канча экен баасы? Жашы кандай? 4 жаш, 200 миң. Машалла. Породасы Россия окшойт, э? Россиябы? Породасы кандай? Карабайыр. Карабайыр. Кыргыз жылкы туугандар. Бою дагы 1.60 чыгып калат окшойт. Машалла. Кайердин аты экен бул? Каракулжа. Иши барбы иши ака? Иши дагы бар дейт туугандар. Телефонду эмне кылабыз сурагандарга? Айтып кой, телефонду. Айтпай эле коебуз, э? Болду. Сиздики канча экен баасы? Жашычы? 4 жаш, 100 миң сом экен. Чаканада экен да. Канчада атасың муну? 180 миң сом. Породасы кандай? Карабайыр. Жашычы? 5 жаш. Карабайыр. Жамыр баштады туугандар. Тай канчада атасың экен? Тай 100 атасыз. 100 миң. Бул сындуу нерсе экен, а? Породасы кандай экен бул? Бишкекпи? 1 жаш. 100 миң сом. Телефонду айтып коесузбу эке? 0779. Аха. 77. Аха. 90 00. 90. Каерде болот экен? Ноокатта элеби? Жок, Ошто болот. Ошто болот. Мына сындуу нерсе экен да туугандар. Бол тартпа өзү. Канча? Баасы канчага чыкты баасы? 86 миңге. Бербе. Кунаны канчада атасың экен? 200 кеми бар. 200 кеми бар. Кунан деген эмне? 2 жаш экен. 2 жаш кунан. Торуну канчада атасың экен? 150. Жашы кандайбы жашы? Жаңасы 150 миң сом. Охо. Карабайыр окшойт, а? Карабайыр. Канча экен анын баасы? Баасы 120. 120 деп атасыз. Жашы кандай? Кунан болуп атат. Кунан, 2 жаш туугандар. Базар сурап атабы? Канчага бербедиңиз? 82-ге. 82-ге. Бирок сындуу нерсе экен, а, бирок, ака? Сындуу нерсе экен да. Жакшы нерсе экен. Канча экен баасы мунун? А? 150 миң. Жашычы? 10 жаш, машалла. Иши болсо керек, мында. Үйүрдө эле болсо керек, 10 жаш болсо. Сиздики канча экен? Бирөөдүкүбү? Кашка атты канча деп атасыз экен, саман сарына? Билбейт экен. Сиздики канча? Болду. Болду. Канча деп атасыз өзү? Торат канча экен, торат? Атты тартабыз, а? Канча деп атасыздар? Атты 120 деп атам. Жашы кандай мунун жашы? Жашы 16. 16. Интернетке чыгарасыңбы? 16 экен. Биз тартып жибердиңби? Жок, сиздер тарттыңыз. Мынакей 16. Так. Көк ат канча экен, көк ат? Ээси жок бекен, а? Көк аттын ээси жок экен, тууган. Жамгыр башталды. Эне бала бени канча деп атасыздар? 82 миң. Кулун эркек экен. Буну канча деп атасыз экен, мына караны? 82 сатылып ушул. Кулун ургач экен да. Бээлер тартайлар, бээлер. Ургач экен кулуну. Бу содуробу? Содуробу? Канча деп атасыз? 130 я. 130 миң. 106 миң кылдым. 106 миңге сатпадыңыз? Жакшы бериптир бирок. Канча бир 3-4 миң бар окшойт да дагы, түзүк эле, а? Карапайым. Тайды канча дейсиң, тай? 80 миң. Жашы 1 жаш окшойт, а? 1 жаштан өткөн. 1 жаштан өткөн. 80 миң. Бул Полшадан качканбы дейм да, башкача. Абаканбы? Абакан. Кичине. Телефонуңду айтып койсуңбу? 221 миң. 20 14 14 47. Сымдуу нерсе экен. Жакшы нерсе. Бул тойлордун ээлери жок экен да. Тойго берип атасызбы? Канча бердиңиз? 34. Эркек той. О, той ээси жок экен. Көпчүлүгүнүн ээси жок экен бул жакта. Кайсыга бердиңиз такса ошондо? Экөөнү канча берип койдуңуз? 83 миң. Жакшы берипсиз экен. Бул байталдарбы же? Бирөөсү байтал, бирөөсү эркек. Бирөөсү эркек, бирөөсү байтал экен. Мына байтал окшойт, а? 993. Moshina haydovchiga keling. Мына туугандар, 39 71 39 75 тойду сурайды туугандар. Moshinaga to'sqinlik qilyapsiz ekan. 39 70. Кара тай канча деп атасыз, ака? 150. Жашычы? 1 жаш. 1 жаш, 150 миң сом экен. Өтө чырайлуу нерсе экен. Охо. Телефонуңузду айтып коесузбу, ака? Мындай эле, а болду. Сындуу нерсе экен. 993.